Рецептини ҳамма сўрайдиган зебра торти тайёрлаймиз. Birinchi bo'lib elangan unga tuz, razrixlitel va ichimlik sodasini solib aralashtirib, bir chekaga olib qo'yamiz. Sutga esa yog'liq kefir solib aralashtiramiz. Ana endi mikser yordamida xona haroratida eritilgan saryoqqa shakar, tuxum va undan keyin sut qorishmamizni solib, vanilin solamiz va quruq masalliqlarimizni solib, yaxshilab xamir qoramiz. Tayyor bo'lgan xamirni teng 2ga bo'lib, bir bo'lagiga kakao, shakar va sut solib, yaxshilab aralashtiramiz. Duxovka formasiga bir qoshiqdan oq va qora xamirlarni ketma-ketlikda solib, 180 gradusga 35-40 daqiqaga Goodwill pechkalariga yuboramiz. Krema uchun xona haroratida yumshatilgan saryoq, tvorojni sir, tuz, kakao va shakar upasini aralashtirib, 2-3 daqiqa davomida mikser qilib yuboramiz. Shaxsan men bu kremni mazasiga oshiq bo'ldim. Sovutilgan zebra biskvitini o'rtasidan 2ga bo'lib, orasiga va ustiga kremimizdan surib chiqamiz va xohishimizga ko'ra bezatib olamiz. Hammani qoyil qoldiradigan tortimiz tayyor bo'ldi. Bizga esa yoqimli ishtaha.